Hey yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Minivora Gami. Bugun sizlar bilan mana yangi qishloqqa ko'chib keldik. Mana bizani uy, chiroylikkina uyimiz. Mana bu bizani sotuvchi brat. Yo, qalay? Bratan, qalaysiz? Narsa olmaysanmi? Yo'q, men pulim yo'q, brat. Mana bu bizani mer. Oy, eshikdan qo'ynama. Akalar, cho'ta sirli-da bizani mer. Mana bu bizani qo'shnilarimiz, ya'ni do'stlarimiz Ahmad bilan Rahmat. Hoy, nima qilyapsizlar? Yo'q, qalaysan? Nima qilyapsan deyapman, ey. Oldin so'rashmaysanmi? Ha, mayli, qalaysan? O, ana, odobnomadan dars o'tish kerak ekan senga. Ovozingga nima qilgansan, ey? Yo, shamollaganman prosta. Ha. O, sizlar aka ukamisizlar? Nimaga isminglar Ahmad, Rahmat? Ha, bizlar aka uka. Nima savoling bor menda? O'zi sen kimsan? Ha, menmi? Men nima? Bugun qishloqqa yangi ko'chib keldim. Qanday bugun? Bizni ismimizni qayerdan bilyapsan? Ey, karache, bosh qotirma, davay. Ey, aytgancha. Ha, nima? Karache, nima? Bu qishloqda mana shu uydan mer menga aytdi, uzoqroq yur dedi. Ha. Ovozing nima bunday o'zgaryapti seni? Yo bir dori-pori ichganmisan? Yo'q, ey. Qo'rqinchli animatsiya bo'lishi uchun. Ha. Nimaga u nimadan uzoqroq yur dedi u uyda? Ha, u yerda nima? Psixjitel yashaydi. Ha, shungami? Ey. Hoy, sen to'xta. Nima? O, meni betimga qarab gapir. Qaramayman, ana gaping bu. Hay. Karochi, nimaga to'xta deding hozir? Men qo'rqmayman, u oddiy psix ekan. Psixlar nima qila oladi? O, bir paytlar bitta jitelni o'ldirib ko'zlarini o'yib olgan. Uni ruhlari mana shu qishloqda aylanib yuradi. Bitta gap aytaymi? Nima? Yolg'onni ham qotira olmas ekansan, uni ruhlari. Ey, davay, ey, sog' bo'l. Ha, lekin bu gaplarim rost. Ey, bor ey. Yo, brat. Rahmat, brat, qalaysiz? Oy, nimaga meni turtib yubording? Oy, brat, nega ana u basharasi nimaga bunday? Oy. Ehtiyot bo'l bu yerda, sekinroq gaplash. Xo'p, brat, xo'p. U crazy jitter. Ha, nima qilgan u muncha qo'rqasizlar? U bir paytlar bitta jitelni ko'zlarini o'yib olib, juda ham qattiq qiynab o'ldirgan. Ha. Brat, sporlashasizmi bir narsa bilan? Nima narsa? Xo'sh, men hozir shu crazy jitelni borib uyiga kiraman-da, salom alik qilib chiqaman. Yo, men ishonmayman. Polizingizni berasizmi? Nu, mayli, davay. Bo'ldi, oz ko'rasiz. Nima deb yozilgan mana bu yerda? Meni bezovta qilishdan oldin o'yla. Bekor spolar. Ha, qo'rqyapsanmi? Yo, kiraman. Taq. Kim o? Salom, nima gap? Men seni qo'shningman. Oy, men uyimda nima qilyapsan? Yo, prosta kirib qoldim-da. Nega sen basharang bunday? Oy, bola, meni kimligimni bilasanmi? Bilaman, psixopatsan. Gapingni o'ylab gapir, afsuslanib qolma. Ha, bo'ldi, bro, hazillashdim-da. Sizga savol-da, bratan, nega uyingizda bunday hech yo'q? Men bu uyda prosta odamlarni kuzatish uchun yashayman. O'zimni uyim boshqa joyda. Yo'q. Oh, uy. Ha, nima bo'ldi? Yo, brat. Mayli, brat, sog' bo'ling. Meni brat deb chaqirma. Hop, mayli. Uy, go'y, rahmat aka. Chichib yubordim, ey, bunday basharasi bunday buni. O, aytdim-ku. Короче, nima, sen hozir u bilan gaplashib keldingmi? Ha, sporlashdik, nima, tomorqani bering. Dokazat qilib ber sporlashganimizni. Ya. Brat, erkakmisiz? Bering. Ey. Brat, bering. Unday qilmang, ey. Qishloqda kamera bor desam, kamera ham yo'qda. O, ukam, davay, sur bu yerda. Men hech kimga hech narsa bermaganman, bermayman ham. Ha, ko'ramiz-da. Ey, Ahmad, brat. Ha, nima deysan? Ovoz nima o'zgaraveradi sizda? Ey, senga nima farqi bor? Men bu akangiz to'k ekan. Hey, endi men ham bilaman uni o'shandayligini. Sen nima u bilan gaplashding hozir? Men короче Crazy Jitilni uyiga kirib salomlasha olmaymanmi dedim. Sporlashdik bitta tomorqadan. Короче, ha, sani eshak, 10 kun o'stirgandim men bularni. Ha, bo'ldi, bitta nima ekan-ku, brat, oqibatsiz buzmaylik. Oqibatingga. Yo, brat, qizishmang. Davay, men ketdim. Qaytib kelma. Ovoz o'zgaraverar ekanda buni. Eshityapman. Ha, mayli. Qani mer. Poylama deyapman-u. Gaping bo'lsa kir. Mer ham jonga tegdi. Eshityapman. O, salom. Tush stuldan kir qilasan. Qalaysan? O, mer, o, qayerdan oldingiz, buncha pullarni? Boyib ketibsiz, siz ham. Pullar ham ko'p ekan u sizda. Короче, mer, sizga bitta narsa aytaman. Xo'sh, nima? Menga, короче, bitta tomorqa sotib olmoqchi edim. $64. Sal kelishtirib bering, ey. Yangi man skidka qilib bering bir. Uzaman bir sal kuchayib olsam. $64. Ha, mayli. Lekin mana holat zo'r ekan. Voy, mer, u nima? Hoy. Bu yoqqa o't, bu yoqqa qarama. Ha, nimaga mer? U yerda sen bilishing bo'lmagan narsalar bor. Mer, siz ona tilini ham qotirib taylayapsiz-ku. Ha, davay, bo'pti. $64. Ha, eshitdim, xo'p, bo'pti. Xo'sh, akalar, jim. Chota merni manga muomalasi boshqacha. Nega mer? Poylama deyapman. Of, jonga ham tegdi. Chota merni mana shu akalar, men kalamga bitta g'oya keldi. Merni pullarini o'marsak-chi? Mer yo'q payti pullarini o'marsak-chi? Nu, bo'laveradi. Yo, brat. Yo, qalaysan, ukam? Gamburger kerakmi? Yo'q, ey, xola so'rag'im bo'lmaydi, reklamachilar. Xo'sh, mana akalar, bizani kirkalar olaylik, kerak bo'ladi. Xo'sh, bizani dollar. Akalar, o'zinglar aytishinglar mumkin, ey, bunday qilma, o'zing mehnat qilib top deyishinglar mumkin, lekin yo'q, akalar, bu nima? Qanday blok yo'q-ku menda. Bo'lmasa akalar, merni bir kuzatib kelishim kerak. Yo, gamburger olasan ukam? Siz ham Zaynab quvordingiz boki. Yana nima deysan, eshigimni oldida turibsan? Karachi asokmayman, jim. Mana shu ikkita tentakni bittasidan so'rasam bo'ladi. Manimcha shu Rahmat normalniy. O, Rahmat aka. Eshak, men Ahmadman. Ha, uzr. Ye, poliz ekinlaringizni olmadingizmi? Ko'tingga ur buni. Bo'lmaydi bu, bosib yem. Gapira olmayman ham, ey. Asam uzib taylading. Ha, bo'ldi, uzr. Qarang, mer qachon ketadi bir nima ishlari bordir uni ham. Nimalari bordir. Qachon ketadi bir? Prosta so'rayapman endi qiziqishga. Mermi? Soat 6da shu qishloqdan bir 15-qishloqqa ketadi. Ha, soat 6mi? Kechirasiz-da, shu soat nechi? Soat shu hozir ko'rib beraman. Ha, bo'ldi, ko'rdim. 5 bo'lyapti soat. Soat bor ekan. Nima deb pichirlayapsan? Yo, eshitma. Senga nimaga kerak edi o'zi? Ha, yo, prosta. Ha, davay, bo'pti. Qara lekin, bu ishingni unutmayman. O'zi ikkalang psixopat. Eshityapman. Hop, ey. Sekingina qaraylikchi. Oy, sen bola o'yin qilyapsanmi yo meni ko'r deb o'ylayapsanmi? Ey, jonga deydi. Yo, gamburger olasanmi, ukam? Ey, Zaynobutullo qilib tayladi, bratan, ey. Jonga ham tegdizki. Bering bersangiz, qancha? $64. Ey, ko'tingizga tiqing, ey, gamburgeringizni. Nima deyapsan u? Eshitmay qo'limda. Yo, eshitma, bratan. To'xta, soat ko'rsamchi? Baribir. Bratan, soat nechi? Soatmi? Soat 5:30. Vaqt suvda o'tyaptimi? Akalar, bo'lmasa men hozir pauza qilib turaman videoni. Men ketgandan keyin yoqaman. Yo, akalar, biza karochi kutdim. Kutaverib charchab ketdim, uxlab qolibman ham. Voh! O'zi kuzam kelib qoldi. Hali kuz kelmagan-ku, daraxtlar nima sarg'ayapti. Akalar, bu atmosferaga e'tibor bermaysizlar, biza yerda bir burchagida turamizda, akalar. Xo'sh, karochi, yo, gamburger olasanmi? Bor. Sekingina. Sekin. O! Ketibdi. Xo'sh, mana shu pullarni olib ketgim kelyapti-da. Hammasini olaman. 64 odammi? Trilliarder bo'lib ketdim-ku. Hammasini. Yo. Ikkitasini olsam bo'ladi menimcha. Nu, men qiziqayotgan narsa mana shu. Bedrockmi? Wow! Wow! Merda uxlaydigan joyi shumi? Izumroddanmi bu? Bular nechta ekan? Ahmad akani tomorqasida. Akalar. Yo-mayo. Boy bo'lib ketdik. Hammasini olaman. Ha, boyman endi, boyman. Nima kerak menga? Hammasini olaman. Men qishloqda mer bo'laman. Voy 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 voy. Mazza. Akalar, mana shu yerda man omadim kuchli ekan. Mayli, merga ham ozgina qoldiraymikan. Yo'q, vobshe qoldirmayman. Izumrodlar, voy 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 voy. Mazza bu pullarda. Akalar, mazza buncha pul. Man 100 yil mehnat qilsam ham buncha pul topa olmasdim. 1 minut, 1 minut men bularga nima qilsam bo'ladi? Xo'p, bitta Mercedes olsammi yo BMW olsammikan? Yana ham bilmadim. Bo'ldi, Merda Umardek, bular keragi ham yo'q. Men olib ketdim-ku. Ha, bitta blok adashib qo'yibmiz akalar. Menimcha bitta blokni olib qo'yamiz. Bu yerda nima? Mer nima balo? Bankda o'margan buncha puli bor, Necha yil yoqqan ekan? Ha, poraxo'r mer. Balki pora olgandir chindan ham. Sandig'i ham olmosdan. To'g'rirog'i izumroddan. Ну, menga farqi yo'q. Mana endi mani davrim keldi. Yo, ukam, gamburger ol. Ey, bratan, sizga savolim bor edi. Ha, keyin gamburger olasanmi? Ha, mayli. Короче, bitta mana bunaqa bitta izumrodni dollarda qancha bo'ladi endi kurslari deyapman-da, bratan. Ha, bitta izumrodmi? Bittasi $34 bo'ladi. A, bitta blogichi? Ukam, bitta blog umringni ko'rganmisan? O'rta aholilarniki emas u. A, xo'p, aytingchi. Va bir so'rab ham bo'lmaydimi? A, umi 10 stak dollar bo'ladi. 10 stak? Bittasimi? Ha, gamburgerni ol, ye. Ha, bo'ldi, bratan, hozir olaman. 10 stak. Voy jala. Voy, boyvachchaman man endi. Voy, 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 voy. Voy, kalar, voy. Voy la'nati, pulimni o'g'irlab ketishdi. Oy, oy, tinchlaning. Ey, tinchlaninglar. Biz baribir uni topamiz. Xo'sh, podvallarni tekshirdinglarmi? Ha, tekshirdik. Lekin hech qanaqa dalil yo'q. Hoy, men topgan. Xo'sh, akalar, boyib ketdik. Mana pullarni qaranglar, sandiqlarga solyapman. Sandig'im to'lib ketyapti. Sekretni sandiq qilmasam bo'lmaydi. Bu mer chota topib olish ham mumkin. Ye. Nima bo'lyapti tashqarida? Tushunmadim. Ha, bo'shatib olaylikchi. To'xtanglar, bir tek ko'raylik oynadan. Politsiya nima qilyapti ular bu yerda? La'nati. Oy, mana bu yerlargacha daliliy ashyolar ko'rinyapti. Sekin boraylikchi. Eshikni ham ochdik. Voy, bratan, nima bo'lyapti? Yo'q, bilmayman. O, salom, militsiya aka. Oy, bu yerdan ket. Oy, nima bo'lyapti? Ikkinchi militsiya aka. Bu yerda o'g'irlik bo'lgan. Bu yerda kiyimigacha o'g'irlab ketishibdi. Yo'q, janob mer, nima bo'ldi? Pullarim, meni pullarim. Ha, nima pulingiz bor edi sizda? Voy, ikkitasini olibdi. Hoy, bu yerga kirish taqiqlangan. Nega kiryapsan? Dalillarni yo'qotib yuborasan. Ha, uzr. Nimadir dalillar topdinglarmi? Qaysi bir noinsof buni o'g'irlagan ekan? Ha, bizni sherigimiz chota barmoq izlarini topganga o'xshaydi va u barmoq izlarini kimnikiligini aniqlash uchun bizga yordam kerak. Qaysi birlar gapiryapsizlar? Meni ovozimda qanday gapirdinglar, ey? Bizda pastdagi, ya'ni man. Voy, bratan, qanday meni ovozimda gapiryapsiz? Men liboy ovozda gapira olaman. Yo'q, qo'yili. Bratan, nima serios dalil topdinglarmi sizlar? Ha, topdik. Va u noinsofda 2 haftada barmog'ini izidan kimligini bilamiz. Ha, voy la'nati. Men hamdardman. Pullari. O, sizda Nima qilyapsiz, брат? Oy, bu yerdan ket. Man, короче, tergov uyushtiryapman. Man mana shu sotuvchidan ham nima bo'lgan voqealarni bilishim kerak. Xo'sh. Ay, la'nati. Mani fosh qilib qo'yishsa-chi. Уже sotuvchidan ham gaplashyapti. Yo, брат, man gamburger sotib o'tiruvdim. Man hech narsani bilmayman. Ha, mayli. Ah, la'nati, mendan ham tergov olishi mumkin-ku. Voy. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Minivora bo'ldi va keyingi qismda ko'rmoqchi bo'lsanglar, atiga 10 ta laykdan keyin chiqaraman.